Assalomu alaykum do'stlar. Ko'ryapsizlar mana shunaqa yuk tashiyman. Bittasi mana kilosini ko'rsataman sizlarga. Mana kilosi mana kilogramm 2 tonna 834 kilo. Mana shu ikkita narsa, mana shu ikkita narsa shuni olib keladi. Shu hammasini shaqa olib keladi. Hozir men sizlarga tevaga chiqib ko'rsataman. Nima ish qilishlarini bir ko'ringlar. To'g'ri minish oson deganlarga. Mana bunaqa texnikalar xo'sh oladi shuni. Hozir kelganda ko'rasizlar. Mana xullas mana shu ikki yo'lda g'ildiray bor. Shu g'ildirayni ko'tarasiz, o'zingizga totasiz, bu qog'oz keladi. Persepti bo'yi bilan adashmasam pashti teng. Shunaqa gaplar. Mana shunaqa yuk tashiymiz. Mana akalar, bu keladi, mana bunga tiqamiz. Mana buni mayqa suramiz. Mana o qog'ozday ketadi. Mana ko'rdilarmi? Buni pastga bossangiz, hozir pastga bosaman. Mana qog'ozni tay ko'tarildi. Ko'rdilarmi? Hozir narigisini olib kelaman. Mana o'zi kelyapti, ko'rdilarmi? O'zi kelaveradi. Buni bunday qilib yaqinlashtirib olasiz. Bu temir bunga tegmas kerak, qog'ozni biray qilib. Keyin shtrafi bor. Shunaqa gaplar mana. Keyin yana joyi bo'shaydi. Shunaqa ish qilaman do'stlar. O'shaning uchun duoda bo'linglar. Duo qilib, like bosib, podpiska bo'lib, podpishka qilinglar. Musofirda yurish oson emas akalar. Hammalaringga kattakon rahmat. Do'stlarimga ham, hammaga, ota-onamga ham, barchaga mana. Olib ketdi, mana ikkitani g'ildirab bo'shadi. Mana yana buni nima qilasizlar? Ketdi. Men shunaqa ish qilaman akalar. Kadr yo'q deysizlar, kadr mana oyog'imni tagida. Biqinimda kadr. Assalomu alaykum do'stlar. Ko'ryapsizlar mana shunaqa yuk tashiyman. Bittasi mana kilosini ko'rsataman sizlarga. Mana kilosi mana kilogramm 2 tonna 834 kilo. Mana shu ikkita narsa, mana shu ikkita narsa shuni olib keladi. Shu hammasini shaqa olib keladi. Hozir men sizlarga tevaga chiqib ko'rsataman. Nima ish qilishlarini bir ko'ringlar. To'g'ri minish oson deganlarga. Mana bunaqa texnikalar xo'sh oladi shuni.